Namangan keyingi 3 yil mobaynida sanoat rivojlangan viloyatlardan biriga aylandi. Xususan to'qimachilik va tikuv-trikotaj sanoatida mahsulotlar ishlab chiqarish hajmi yildan yilga keng sur'atlarda oshib bormoqda. Ushbu yo'nalishda bugungi kunda Namangan viloyatida 2100 dan ortiq korxona faoliyat yuritayotgan bo'lib, 2022 yilda ular tomonidan qariyb 6.5 trillion so'mlik mahsulot ishlab chiqarildi. Ularning 100 dan ortig'i yirik korxonalar hisoblanadi. E'tiborlisi, tayyor mahsulotlar dunyoning 55 mamlakatiga eksport qilindi. Sohani yanada rivojlantirish, yangi dastur va loyihalar ishlab chiqarishda esa malakali kadrlarga bo'lgan talab yuqori. Shu jihatdan to'qimachilik sanoati tarmoqlari uchun mehnat bozorida raqobat bardosh, yuqori malakaga ega, oliy ma'lumotli va ilmiy salohiyatga ega pedagog kadrlar tayyorlash, shuningdek ularning malakasini oshirish muhim o'rin tutadi. Albatta, davlatimiz rahbari tomonidan 2022 yilning 5 oktyabr kuni Namangan to'qimachilik sanoati institutini tashkil etish bo'yicha tegishli qaror imzolandi. Bu chin ma'noda ushbu sohaga qaratilayotgan katta e'tibor namunasi deyish mumkin. Bugun ayniqsa zamonaviy to'qimachilik korxonalari juda rivojlanib boryapti va bugungi kunda zamonaviy mutaxassislar bu eksportatsiya qiladigan yuqori sifatli mahsulot oladigan raqobatbardosh texnologiyalarda yurgizdira oladigan boshqara oladigan mutaxassislarga bugun jamiyatimiz ehtiyoj sezyapti. Xuddi shu vazifalarni ayniqsa o'sha qarorda bevosita ko'rsatib qo'yilgan bu eng ilg'or xorijiy universitetlar bilan bog'langan holatda zamonaviy bir o'quv dasturini ishlab chiqish va shu dastur asosida to'qimachilik sohasidagi zamonaviy kadrlar tayyorlash vazifasi qo'yilgan. Yangi tashkil etilayotgan institutni zamonaviy o'quv binolari bilan ta'minlash masalasi ham alohida e'tiborda. Xususan Namangan shahridagi Istiqbol mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan Iqtisodiyot kollejining binosi Namangan to'qimachilik sanoati institutiga moslashtirish bo'yicha qurilish loyihalari taklif etilgan. Unga ko'ra, 1000 o'rinli o'quv binosi, talabalar turar joyi, sport zal, oshxona va shu kabi bir qancha obyektlarni ta'mirlash, qurish maqsad qilingan. Hozirgi texnikumda foydalanishda turgan binolarni qayta to'la rekonstruksiya qilish vazifasi belgilangan, uni amalga oshirish boshlandi. Va qolaversa, o'sha joyda bugun loyihalash ishlari yakunlanyapti. Bu joyda taxminan 100 milliarddan ortiqroq mablag' talab etadigan o'quv binosi zamonaviy o'quv bo'ladi, zamonaviy ma'ruza xonalari bilan. Bundan tashqari 400 o'rinlik zamonaviy talabalar turar joyi, laboratoriya binosi, maxsus laboratoriya binosi va amaldagi o'sha yerdagi sport zallarini, yangi oshxona qurish, sport zallarini demak rekonstruksiya qilish ishlari amalga oshirilyapti. Davlatimiz rahbarining to'qimachilik sanoatidagi malakali kadrlarga bo'lgan ehtiyojini qondirish maqsadidagi qarorida bir qator vazifalar ham belgilab berilgan. Jumladan ilmiy pedagog salohiyatini oshirib borish, professor o'qituvchilar stajirovkasi va malakasini oshirishni nufuzli mahalliy va xorijiy oliy ta'lim tashkilotlarida hamda ilmiy tadqiqot markazlarida tashkil etiladi. Namangan to'qimachilik sanoati institutini moddiy texnika bazasi bir tomondan ilmiy pedagog salohiyatini shakllantirish bo'yicha tizimli ishlar olib borilyapti. Bugun bizda 16 nafar shu soha bo'yicha mutaxassislik fanlari bo'yicha fan doktor professorlar, 50 dan ortiq fan nomzodlari, falsafa doktorlari demak faoliyat ko'rsatyapti. Bu mana shu o'quv yilini, yangi o'quv yilini boshlanganiga qadar bizda hisob kitoblarimiz bo'yicha 45-50% demak ilmiy pedagog salohiyati ta'minlanganlik darajasi yetadi. Yangi o'quv adabiyotlarini yaratish ustida, laboratoriyalarni jihozlash va uni uslubiy ta'minoti ustida va ayniqsa hozirgi qo'yilgan vazifa bor. Bu vazifa xorijiy oliy o'quv yurtlarini bilan bog'langan hamkorlikda demak talaba va professor o'qituvchilar almashinuvi stajirovkasini tashkil qilish masalasi hozir qo'yilgan. Hozirgi kunda 20 ga yaqin xorijiy hamkor oliy o'quv yurtlarimiz mavjud. Ular bilan professor o'qituvchilar va talabalar almashinuvi bo'yicha kelishuvlarimiz mavjud. Shu kelishuvlar asosida o'sha dastur tuzilgan dasturga qarab yoki qisqa muddatli yoki bir muddat belgilangan muayyan bir muddatga belgilangan o'qituvchilarni malaka oshirish va stajirovkasini demak amalga oshiramiz. Yana bir jihat, Namangan muhandislik texnologiya institutida to'qimachilik sanoati yo'nalishlarida tahsil olayotgan talabalar yangi institutga ko'chiriladi. Hozirda ushbu yo'nalishda 311 nafar yosh bilim sirlarini o'rganmoqda. Aytish mumkinki, yangi institutda talabalar va mustaqil tadqiqotchilar uchun ilmiy izlanishlar olib borishga, yangi loyihalar, tashabbuslar ustida ishlashga keng imkoniyatlar yaratiladi. Hozir zamonaviy texnologiyalarimizni olib keldikda talabalarni amaliy hamda laboratoriya mashg'ulotlarini
olib, ularda tajriba ko'nikmalarini o'tish jarayonida ham juda katta ahamiyatga ega edi hamda ular uchun yutuq bo'ldi. Trikotaj to'quv jarayonimiz bor, yigiruvlar bor bizning yo'nalishimizda. Undan tashqari tikuv trikotajlarimiz bor. Bu loyihalarimiz bor. Albatta, ta'lim bilan ishlab chiqarishning integratsiyasini kuchaytirish, soha tashkilotlarida talabalarning malakaviy amaliyotini yo'lga qo'yish, tadbirkorlik ko'nikmalarini rivojlantirishga yo'naltirishni yangi bosqichga olib chiqishda katta imkoniyat yaratilyapti. Yangi institutni tashkil qilinishi bilan unga bir qator katta vazifalar qo'yilgan. Bu qo'yilgan vazifalarda shundoq masalalar borki, ko'r tashkilotlar bilan oliy ta'limni integratsiyalashuvi, eng asosiy masala integratsiyalashuvi. Qachonki oliy ta'lim ishlab chiqarish korxonasi bilan integratsiyalashib, ta'limni birgalikda bog'laydigan bo'lsa, u yerda kasbiy ko'nikmalar yaxshi shakllanadi. Demak, talabalar bir vaqtni o'zida ham ta'lim olishi, ham ish jarayonlarida bevosita ishtirok etishi ham mumkin ekanda. Ha, albatta, ham nazariy bilimga ega bo'ladi. Ham amaliy bir ko'rsatmalarni oladi, ham tajriba mashg'ulotlarini o'tkazib, o'zi bir so'z bilan aytganda ko'z bilan ko'radi, eshitadi, bajaradi, ishlab chiqaradi. Kasbiy ko'nikma shunda shakllanadi. E'tiborga molik jihatlardan biri institutda ta'lim jarayonini to'qimachilik sanoati rivojlangan davlatlarning universitetlari bilan birgalikda kredit modul tizimi asosida, jumladan qo'shma ta'lim dasturi bo'yicha tashkil etish rejalashtirilgan. Biz tayanch doktorantlarimiz mana shu yerda korxonadagi texnologik jarayonlardagi mavjud muammolardan shakllangan ilmiy mavzularini bu yerda bir qisman amalga oshirib, qolgan qismini shu yuqori texnologiyalar bilan jihozlangan xorijiy korxonalarda yoki xorijiy oliy ta'lim muassasalarida amalga oshirib, shuni yakunlash rejalashtirayotganmiz. Bir paytda o'zida bularda ham malakaviy mahorat oshib boradi. Ikkinchidan bularni bir texnologik jarayonlarga qo'llayotgan talabi, qolaversa bir professor o'qituvchilarni salohiyat darajasini oshirish imkoniyatlari vujudga keladi. Yangi tashkil qilinayotgan institutda mutaxassislar faqat to'qimachilik sohasida tarmoqlarida ishlovchilar uchun mutaxassislar tayyorlanadi. So'nggi 3 yil ichida Namanganda davlat va nodavlat oliy ta'lim dargohlari soni 3tadan 10taga yetkazildi. Bu viloyatda ilm-fanni yanada rivojlanishiga, turli sohalarda raqobatbardosh kadrlarni yetishib chiqishiga xizmat qilishi shubhasiz. Albatta, bu kabi oliy ta'lim muassasalarining ma'lum bir kasbga yo'naltirilib, tadbirkorlik faoliyatiga ham yetuk mutaxassislarning jalb etilayotgani iqtisodiyot rivojida muhim omil hisoblanadi.